Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Mitka Gamerman va bugun yana sizlar bilan video olib sizlar bilan ko'rishib turganimdan xursandman va bugungi videoda ko'rib turganingizdek men mana bunday joydaman. Tushunmadim bu o'zi nima, qanaqadir bunker ekan, qo'rqinchli. Bu richak. Oddiy kamera bu. Xullas mana bu yerda nimalardir degan. Welcome to this escaping map. Ya'ni bu qochish nimasiga, zonasiga ishqilib mana shu xaritaga xush kelibsiz degan. Turn off daylight cycle and mob spawning. Xo'sh, ana u kun o'zgarishi va moblarning, turli xil moblarning paydo bo'lishi o'chirilgan deyapti, o'chirilgan. Do not turn on peaceful mode. Iltimos peaceful modni yoqmang degan endi bu yerda. Yoqmaymiz albatta uni. Map by Manaong. Manaong yaratgan qanaqadir nima ekan? Xarita. Press start. Cho'zib o'tirmasdan men videoni boshlayman. Siz esa kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'ling va videoga bitta like bosing. Va men ko'p cho'zmasam bu tugmani bosaman. Davay boshladim va warning continuous load sounds and xo'sh, qo'rqinchli ovozlar va bir balo. Sizlardan iltimos, bu videoni yuragi bo'shlar ko'rmasin. Qo'rqinchli sahnalar juda ham ko'p. Knopkani qaranglar, bedrockli. Bu qo'l bilan ochib bo'lmaydi. Bloom Forest. Qanaqadir o'rmon. Va bu o'rmonda hamma yoq qon. 2-3 ta chiroqlar ham bor ekan. Biz qiladigan ishimiz mana shu yerdan chiqish. Bu yerda maxluqlar deb baqirib chiqishlari ehtimollari juda katta. Shu uchun aytyapmanki, yuragi bo'shlar aslo ko'rmasin deb. Juda qo'rqinchli tomonlari ham bor. Bu yerda kallalarmi? Kesuvchi. Davay pastga tushaman. Pastda ko'rdingizlarmi? Aytgandim sizlarga qo'rqinchli joylari bor deb. Mayli, unga e'tibor bermaymiz. Qo'lida bolta ko'tarib o'tirgan horror bizani qo'lga tushirdi va o'ldirdi desak ham bo'ladi. O'ldirmabdi, mana shu yerga keltirib tashladi va biz bu yerdan endi chiqib ketishimiz kerak. Bochkada nima bor? Kitob. Eden's Diary. Today I accidentally bla. O'qimayman qarorchi. Tagida nima bor endi? Tagida balo ham yo'q. Eshikni ocha olmayapman. Kitobni o'qish kerak. Bla. Nima deb yozilganini kim o'qiy olgan bo'lsa, albatta kommentariyada yozing. Ana shu kitobda nimalar yozilganini. Men o'zi bazorga o'qiyapman. Bir dabdala yozib tashlagan ekan. Bla. Qarorchi, biz bu yerdan qochish yo'lini topishimiz kerak. U eshik temirli eshik menimcha. Prosta grafikasi shunaqa qilib qo'yilgan. Bunaqa eshiklardan hali ko'p bo'lsa kerak. Do'stlar, bu nima endi?
bu anvil. Qonga belanganmi ey? Mayli. Notice. Qanaqadir bir balo. Wash your hands before your lunch holks. Qo'limizni yuvamizmi? Bu. Rakvinadan kalit ekan bu. Richak bu qanaqa kalit? Demak, eshikni mana shu bilan ochamiz va tashqarida nima bor? Follow the light. Xitwan, yopiq bu. Yopiq, kira bo'lmaydi. Nima bor bu yerda? Bunaqa zina. Tushunmadim. Daviy, ochilmaydi bu eshiklar, demak bu yer. Nima bu yer? Bu yer nima? Electrical room, get 3 correct or engines to unlock. Mana bularni o'zgartirishimiz kerak demak do'stlar. Aylantirishimiz kerak-da. Mana bunaqa qilib. To'xtanglar, mana u yerdagi xonadagi zinalar. Bu bizga ishora edi, ishora. Bunaqa va bunaqa. Ketdim. Eslab qoldinglarmi? Mayli, davay, mana bunday. Bu esa ana eshik ochildi. O'sha degandimmi? Degandim. G'alati, bu yerda nima? Yo'q, yopiq devor u shunchaki. Place a fuse here facing left. Fuse? Bunaqa narsami? Yo'q, menimcha bu emas. Nimadir uladiyapti. Boltni bir baloni. Keyin bilmadim nima bo'ladi keyin. Mayli, eshik ochiq turaversin, qaytib kiramiz. Bu yoqda nima bo'lyapti? Deydi-yu ana eshik sinib yotibdi. Bu kirib bo'lmaydi. Mana bu yerga kirishimiz kerak. Yerda qon bor, qon. Kiraymi yo'qmi? Albatta javoblaringizni kommentariyada yozib qoldiring, kiraymi yo'q. Kiraman, kommentda yozishingiz shart emas, kirishim kerak. Nima edi bu? Ketdimi? Nima edi bu do'stlar? Qo'rqib ketdim to'g'risi. Halo. Hey, tasqara. Yo'q. Sandiq. Ana fuse. Ana shu bizga kerak. Eshikni yopay. Ana u yana kelib bizani yeb ketmasligi uchun. Fuse. Qanaqa? Bo'ldimi, shunaqami? Mana buni. Yo'q, ishlamadi. Facing left degan. Mana yuzini chapga qaratish kerakmi? Mana bundaymi? Menimcha shunday qilish kerak. Tashqi ovozlarga e'tibor bermang. Mayli, shunaqa qilish kerak. Buni demak nimadir ochildi. Mana bu yer ochildi do'stlar, bu eshiklar elektronik eshiklar ekan, yopilib qolmaydi degan umiddaman. Notice board. Bu nima bu? Tushunmadim endi. Rasmni buzish kerakmi? Notice board. Nimadir nimasi? Kerak bo'lar balki demak. Qanaqadir ovozlar chiqyapti bir g'alati. Mayli, horror o'yin bo'lgandan keyin shunaqa bo'lishi kerak ekan-da, nima qiladi? Unangni. Uzr so'kinib yubordim, nima edi bu?
Tegmaydi bu, mayli qo'rqmaymiz. Oqaman, bu suyakmi? Tegmayman bu narsaga men. Baliq. Voy. Kod 3 4 5 7 deb yozilgan. Eshik ochiq edi. Kim bor ey? Ayo, hech kim yo'q. Bu nima? Glowing egg. Buni olishim kerak menimcha. Kerak bo'ladi-da, kaneshna. Nima qilamiz yana? Bu yerda nima bor? Baloyam yo'q bu yerda. Bu yerda hojatxona deb yozib qo'ygan ekan. Bu menimcha bir ishora bo'lishi mumkin bu ya. Yaxshilab e'tibor berib ketamiz va ana u yerda ham nimadir Nota Sport deb yozilgan. Nima yashirilgan? Ikki tarafga belgi qarab o'tiribdimi bu rasmda? Keyin g'alati do'stlar, g'alati. Tushunmadim, lekin mana bu parolni eslab qolish kerak. 3 4 5 7. Men esa ketdim. Menimcha men mana bu yoqqa borishim kerak hozir. To'xtanglarchi. Bu yoq. Elevator exit 2. Menimcha mana shu yerda kirishim kerak. Chiqib ketishmi? Birinchi tugallanish. Bo'ldimi do'stlar? Tugadimi? Tamommi? Bor yo'g'i shu edimi? Mayli. O'qib ko'raychi. When you realize what was happening, you have fall down. Nimadir bo'libdi. The elevator shaft fell, you did. Tushundim do'stlar. U liftmi, elevatormi o'sha narsa ishlamay qolgan va biz uni ichida o'lib ketganmiz. Palakat. Mayli, uni ichiga kirmaslik kerak ekan. Press to return to bed. Mana bu yerdan qaytib paydo bo'ldik. Uxlamaysanmi? Qorong'u emasmi? Hozir qorong'u hamma yoq. Bularni o'qidimmi? General instructions, work on time, student power, get normally in the bla. O'qishga vaqt yo'q. Bu yerni qaradim. O'sha joy. Mana bu joy. Bu reject kamera, bu kamera ishlamaydigan brak kamera. Mana bu yerda ham shunaqa narsalardan to'lib yotibdi. Mana bu yerda nimadir degan. Enter password 2346. To'xtanglar. Bu menimcha rechaklar nomer. 2 3 4 6. Bo'ldimi? Alo, mana bu eshikni ochish kerak chog'ida. Eshik ochilmadi. Bitta rechakni menimcha olishim kerak. Eshik ochildi. U yoqqa borgim kelmayapti. Menimcha horor bo'lsa kerak. Orqaga qaytaychi, ana u yoq. Menimcha to'xtanglarda, qanaqadir joy. Qaysi joy? Mana bu yer ochilibdi do'stlar. Ochilibdi. Locker room. Ko'rib chiqishim kerak endi. Nima deysizlar? Hech balo yo'qmi bu shulker bog'larda? Nimadir bo'lishi kerak do'stlar, nimadir. Inksek. Bularni nima qilaman men? Bu narsani yeb ham bo'lmaydi. Qochinga shuni yeyish kerakmi? Bittasi hojatxonaning ichidan chiqqan bo'lsa.
Place auto register key card. Qanaqadir anaqa eshikni ochadigan kartochkalar bo'ladi-ku, plastik kartalarmi eshikni ochadigan bir balolar bejikda edi biz tarafda. O'shanaqa narsani topishimiz kerak menimcha. Key card degan narsani qidiramiz endi. Bu yerdagi richak ana u yoqni ochdi demak haqiqatan ham. Xo'sh, bu yerni ochdik. Nima bor? Hech narsa chiqmasa kerak. Va yo'q, hech narsa yo'q. Stairs. Elevator bu yoqda ham bor, lekin bunisi yopiq. Yo'q, bu ham kamera hamma yoq to'lib ketayotibdi. Ana u yoq yopiq. Kim u? Kim do'stlar, kim u? Bormaymi? Yoniga boraymi? Basharanga. Kim bu? Alo, ey. Nima edi bu? Bu yerda nima yozilgan? Instructions. Dedi, o'lasan. Sani o'zing o'lasan. Bu yerdagi richakni olish kerakmi? Yo'q. Ana u yerda eshik ko'rgandim. Ikkita bochka. Bunda hech nima yo'q. Bunisiya. Suplerum key, richak. Sal qolsa mana buni sindirib olardim. Menimcha shunisi kerak. Mayli, davay. Suplerum key. Mana shu suplerum bo'lsa, bu suplerum key. Place water to wait down. Suvni qayoqdan olaman? Zina bor. Kulib ketgur. Qaranglar, o'rta nimalar bor. Odamni osib qo'ygan oyog'idan. Haligi va deb chiqdi. Bu yerga emas menimcha. 1-2 deb qo'yibdi. Bu ham ishora. Xo'sh, bular shulker boxlar negadir shunaqa qo'yilgan. Hammasini qarab ko'raman. Hech bo'lmasa bittasida narsa bo'ladi. Mana paqir. Nega doim oxirgi qaragan narsamda bir narsa bo'ladi yoki faqat bitta narsadan narsa topyapmiz? Menimcha ana buni suvi bor. Demak, buni olib bunga qo'yish kerakmi shunda? Mana shunga qo'yish kerak ekan. Demak, bu sandiq. Key card, do'stlar. Key card topildi bizda. Mana key card. Qayoqqa borish kerak edi? Chiqib ketish kerakmi endi bu yoqdan? Chiqib ketamiz. Bu tugmani bosaman. Bu tepada. Mana bunda ham key card ishlatsa bo'lar ekan. Davay, nima bor bu yoqda? Ofis. Nima bu? Bu nima? Bunda ham bu 3 ta narsani alishtirish kerak, lekin bularni qanday alishtiraman? Hech qanday ishora topa olmadim. Merci exit degani ham bor ekan, mayli. Bu yoqqa o'tib bo'ladimi? O'tib bo'lmayapti negadir. Barrierlar qo'yilganmi bu yoqda? Yurib bo'lmayapti u yoqda, menimcha kirmaslik uchun. Bu yoqdan chiqamiz, hech balo yo'q. Ana u yoqdagi narsalardan tashqari. Mayli, pastga tushamiz. Bo'ldi, men o'sha yoqqa borib olay, keyin ko'raman. Davay, ketyapman, o'sha yoqqa ketyapman, menimcha shu yer. Bu yerdan g'alati nega tutun chiqyapti? Men hayronman. Tutunga balo bormi? Pechka bor menimcha u taraflarida. Mana shu yer. Mana shu yer. Exit vault. Ana shu. Control room. Kompyuterchalarmi?
Nima qilamiz? Mana buni ochamiz. Keycard bor. Mana buni tortamiz. Do'stlar, ishlamadi. Portlab ketdi. La'nati. Voy. Buni qaranglar, buni nima bo'ldi? Mayli. Menimcha anav ochilgan bo'lsin-da. Ochilgan bu. Nima bu? Nima bu? To'xtanglar. Ikkinchi tugallanish deyapti. Bizni maxluq tutib oldi demak, O'qiy olmayapman to'g'risi. Bu xatlarni oyog'i bilan yozganmi, kim yozgan bo'lsa ham. O'qishga harakat qilaman. Your internation of escape has been detected and your position has been exposed. You soon know such evil sprints. O'sha maxluq held on to the water escape like you did. Qochishimizni bilib, mana shuni portlaganini eshitgani o'sha maxluq shu yerga kelgan. Mayli. Demak, biz qaytamiz. To'xtayman, nega bu yerdan qaytdim? Do'stlar, men nega bu yerdan qaytib keldim tushunmadim. Nimadir qilishim kerakmi yoki keycard oldi mana shu yerdan. Bu narsa neto turibdi-da, nima bu? Yopilib qolgan joylarmi? Menimcha tepadagi joyga borishim va mana bu yerdagi keycard bilan ofis, bu yoq noma'lum yerlar. Nima qilaman men? Bochkalar. Nimadir bormi senlarda? Buni o'zgartiraymi? Tushunmayapman. Hozir buni ham topib kelaman. Va uzoq vaqt ketmasa kerak, mayli. Do'stlar, mana bu yoqda kitob bor. Kitob. Qani o'qiy olaman. Baloyam yo'q bu yerda, tushunib bo'lmaydi hech narsani. Uffermi nima deydi? Suffer deya men deb yozilgan, yana balo deb yozilgan. Umuman tushunmayapman, bu narsa nima qiladi va nima uchun kerak. Topib kelaman albatta hozir nima qilish kerakligini. Xo'sh do'stlar, men mana bu yerga qaytib keldim. Bu yerdan bir ikkita narsani topish kerak ekan. Yana mana bunaqa ko'k balonni, bir balonni. Mana bu. Keyin mana buni. Jami 4 ta bo'lish kerak ekan. Jami 4 ta bo'lgandan keyin buni 4 tavini topgandan keyin mana bu yoqda, qanaqa yoqda? Mana bu yoqda. Bu narsani ulab chiqish.
Ha, mana shunday qilib ulaymiz. Keyin bu qizili 0, bunisi 6, 1. Ha, mana u yerdagi parol. Parol bor edi mana shu yoqda. Obunachilar. Xo'sh, 3ni tagida qizil, 4ni tepasida jigarrang, 5 olovrang, 7 havo rang. Xo'sh, yozib olishimiz kerak. 3 qizil, 4 jigarrang, 5 olov rang. Olov rang bo'lib qoldi. 7 havo rang bo'ldi. Ana endi unutib qo'ymayman. Ketdim. Mana bu joyga borishim kerak. Mana bu joydan. Xo'sh, qizil 3, bunisi 7, bunisi adashmasam 4 edi. Bunisi 5 qolyapti albatta. 5 bo'ldimi? To'g'ri, demak biz boshqa joyga borishimiz kerak. Nimadir ochildi aniq. Qayoqdadir? Aytgandek, biz buni mana bunaqa qilmasligimiz kerak ekan. Men ahmoqlarcha buni buzuvdim. Buni aslida mana bunaqa qilish kerak ekan. Tushunmabman. O'sha nima bizga parolni aytadi. Mana shunaqa parolni aytadi. Endi ikkita esa biz boradigan joy ana u yoq. Mana bu yoq va bu yoqqa key kart bilan kiramiz. Mana buni qarang. Mana bunday qo'yish kerak. Men topgan edim. Mana ochildi. Agar siz ham o'ynamoqchi bo'lsangiz mana shuni eslab qoling va men bu yoqqa bun lanati nima bular? Bu nima? Bu hech nima. Richak. Sen qochib keta olmaysan degan. Bir balolar chiqyapti. Qochib keta olmayman. Is in here. Kiraymi yo'qmi? Mayli. Nima bor bu yerda? Yo'q. Ochil. Qayoqdan keldim bu yoqqa? Qayoqdan? Hozir u nima edi? Xo'sh, bizni oxirgi yo'limiz ana bizni tutib olgan maxluqdan qochish. Boshiga paqir bilan urushdan qanaqa bo'lar ekan? Bizni tutib olgan maxluq
O'zlaringiz ko'rdilaring, yuragi bo'shlar ko'rmasin dedim, ogohlantirdim. Ko'rayotgan bo'lsangiz o'sha bizni tutib oldi. Qani o'sha yerda men bo'ldi, men pastga tushmayman. Do'stlar, bilishimcha bu bizning yagona qochish yo'limiz. Ana u maxluq bizni tutib olmasligi kerak va biz redstone'larni ortidan yuramiz albatta. Keyin esa men bitta anaqa dorga osilgan bitta nimadan richakni olishim kerak. Keyin esa u richak bilan bir joyni eshigini ochishim kerak. Eshikni ochganimdan so'ng esa men qocha olaman. Lekin maxluq shu yerda do'stlar, ko'rdingiz. Hozir Xofo bilan o'ynasam-ku, o'yin ancha oson bo'lardi. Mayli. Agar siz videomga like bossangiz va kanalga obuna bo'lsangiz, Xofoni ham o'ynashga ko'ndirib beraman. Obunachi albatta 150 tadan oshgan. Endi u albatta videolarimga qo'shilishga rozi bo'ladi. Mayli, men bu yoqqa kiraman. Ana endi sizlar esa agar qo'rqsangiz ko'rmang, bo'ldi. Eng qo'rqinchli qismlari keldi. Do'stlar, qarochi men boshladim. Yo'q, bu yerda yo'q. Tezlash. Tez yuribam bo'lmas ekan. Mana redstone. Bo'ldi mana. Richakni ber. Bu yerdami? Yo'q. Endi nima qilishni o'ylash kerak. Kalit. Menda bor. Shu yerdan. Hali bir marta o'lsak hech narsa. Yo'q, har balo bo'larkan do'stlar. Undan doimo qochib yurish kerak. U zombi bor yo'g'i zombi. Qo'rqmanglar, u zombiday ovoz chiqaryapti. Qoch. Abbasi jonga tegdi. Buni ustiga yugurib ham bo'lmas ekan chiqqandan keyin do'stlar. Qanaqa effektlari bor, shunaqa effektlari bor. Davay, yana davom etamiz. Hamma yo'q nega birdan qorong'u bo'ldi bilmadim. Qani chiqish yo'li. Yo'q, bu emas. Kirish yo'li. Tutib oldi. Davay, biz qochishimiz kerak, qoch. Tezroq yur. Tezroq yuribam bo'lmas ekan. Qayoqdan chiqaman men? Guristonga ketgan bo'lsa ham nima bo'ldi hozir? Hech nima. Qochishim kerak meni. Buxorami qancha baqiradi yana?
Ovozini shuni o'chiraymi ovozini? Yoqmay turibdi-da. Ketdi. Bu yerdan menimcha chiqishi ulgurmayapman men. Ketishini kutaman-da. Yo'q, ketmaydi, o'sha yerda yuradi aylanib. Buyur. Mana chiqish yo'li. Va do'stlar, mana men qochdim. So'nggi tugallanish bu. Atrofni qarang. So'nggi tugallanish va biz g'alaba qozondik. Va men bu yerdan chiqib ketdim. Chiqishmi? Xo'sh, please leave a feedback. I can improve enough in it. Ishqilib bir balolar yozilganda, bugungi videomiz menimcha ajoyib bo'ldi. Do'stlar, sizlardan iltimos, agar video yoqqan bo'lsa, unga bitta like bosing va kanalimga obuna bo'lmaganlar, hali hamon obuna bo'lmaganlar, iltimos kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Va bu mening birinchi qo'rqinchli videolarimdan biri. Kimga yoqqan bo'lsa, kim qo'rqinchli video ko'rgisi kelgan bo'lsa, albatta bu uni qo'rqitgan bo'lishi kerak. O'zim ham boshida qo'rqdim. U maxluq qanday baqirib chiqqanini ko'rdingizmi? Basharasi ham bir qo'ntalash. Agar ko'rolmagan bo'lsangiz, videoni ortga qaytarib ko'rishingiz mumkin. Mayli, do'stlar, hozircha sizlarga xayr, yana bironta qo'rqinchli joy topsam, albatta yana bitta video chiqaraman. Hozircha esa hammangizga xayr. Va kanalimga obuna bo'lib, videoga like bosish esingizdan chiqmasin.